Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining eng markaziy qismini janubiy nuqtasi bo'lmish Oklahoma shtatiga xush kelibsizlar. Meni atrofimda bu Oklahoma City deb hisoblanadi va bu yerda o'zbek mahallasini ko'rib turibsizlar. Marhamat, bu yerda andijonlik vatandoshlarimiz yashaydi. Mana bu yerda ham. Mana bu yerda ham. Hurmatli do'stlar, Oklahoma shtatida va qolaversa mana shu shtatda yashayotgan vatandoshlarimiz to'g'risida videoni ko'rgilar kelyaptimi? Demak, mana shu videoni tagida ha yoki yo'q javobini men sizlardan kutib qolaman va agarda ko'proq ha deb yozsanglar, demak, aynan Oklahomada yashayotgan vatandoshlarimiz to'g'risida men sizlarga maxsus videolar tayyorlab beraman. Demak, Oklahoma shtatida va qolaversa Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.